hammaga salom do'stlar bugun sizlar bilan yana donzb kanalda uchrashib turganimdan xursandman bugun bizlar bomba video chiqarishga harakat qilamiz bugungi videoyimiz animatsiya yasash haqida buning uchun bizlarga birinchilardan prizma uchdi va zarchve ilovasi kerak bo'ladi e, men bu narsani 4 ko'plab qismlarga bo'lib chiqdim va buni sizlarga o'rganish oson bo'ladi ertaga esa men sizlarga uni rang berish haqida ham o'rgataman bugun esa sizlarga oddiygina yasashni o'rgataman suyak qo'yishni bizlarga mana bu yerda ko'rib turganingizdek mana bu prizma uchdda xohlagan o'yiningizni yoki xohlagan hayvoningizni qo'yishingiz mumkin mana amunguz e, minecraft mainkraft xohlasangiz godzillani ham qo'yishingiz mumkin undan keyin hattoki bunga map ham o'rnatishingiz mumkin map ham o'rnatishni keyingi safar ko'rsatib o'taman sizlarga bu esa faqatgina prostagina map endi biz hozir bu'yinga mecha Godzilla ni o'rnatamiz robotlik Godzilla ni o'rnatishni ko'rsatib beraman agar sizlarga mana shunday suyaklar kerak bo'lsa albatta meni kanalimga o'ting va xohsangiz Minecraft, Among Us, xohlagan o'yiningizni ringini zakaz ham berishingiz mumkin va biz boshladik buning uchun bizga zarchve ilovasi kerak bo'ladi siz man, e, telegramdan bu suyakni yuklab olganingizdan so'ng siz telegram you know, bu yerdan telegramga kirib telegram докumентdan xuddi shu narsani topishingiz kerak men esa buni telegramdan emas просто sкачать qilib olganman shuning uchun mana bu yerdan olaman xo'sh hozir men bu yerdan mecha godzillani topishim kerak xo'sh mana biz topib bo'ldik qaranglar e, biz uni ustiga bosib turamiz tanlagan ilovamizni va mana bunday menyu chiqadi va biz nusxalamoq deganini bosishimiz kerak nusxalamoq adashtirmang mana rasmchasida qarang xo'sh nusxalamoqni Nusxalamoq. mana bu yerdan mana shu joyga ustiga bosamiz va bu yerdan biz ichki xotiraga o'tishimiz kerak ichki xotiraga ichki xotiraga o'tamiz va android degan joyga bosamiz androidga androidga bosganimizdan so'ng dataga o'tib olamiz va biz bu yerdan prizma 3 d ni topishimiz kerak prizma 3 d ni faylni topishimiz kerak mana mana bizlarga xuddi shu fayl kerak ustiga bosamiz va biz bu yerdan faylga kiramiz faylga faylni ustiga bosganimizdan so'ng presentga kiramiz preses xuddi shunga kiramiz va mana bu yerda chiqib turgan tugmani bosamiz mana mana xo'sh mana bu bo'ldi endi bu yerdan topib olishimiz kerak hozir topamiz mana topdik endi buni ustiga bir marta bosamiz bo'ldi. tarkibni ko'rish degan joyga kiramiz bosamiz model mana bu kerak bizga xuddi mana shu fayl kerak ustiga bosib turamiz bolalar shu faylni ustiga bosib turamiz nusxalamoq nusxalamoqni bosamiz va xuddi mana shu chiqqan menyuni o'ziga nusxalaymiz xuddi shungay mana arxivdan chiqarib olindi degan bizga sms keldi endi biz Prisma prizma uchidagiga qaytib kiramizn chiqamiz mana hozir prizma uchidaga kiramiz va neft tugmasini bosamiz u yuklanib bo'lishi kerak xo'sh hmm, mana mana chiqdi mana bola mechag turibdi endi xuddi shuni ustiga bosamiz qani ko'ramiz hozir nima chiqar ekan bu juda ham katta bo'lgani uchun yuklanish sal qiyinroq bo'libdi. bo'lyapti mana bo'ldi va chiqdi mana ko'rib turibsiza gozillani mana zo'ra siz bemalol buni kishaytirishingiz burishingiz og'zini ham boshqarishingiz mumkin xuddi mana bu nuqtalar orqali boshqarasiz buni agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa iltimos like bosib obuna bo'lib qo'ying bu videoni ikkinchi qismi sizlarga kerak bo'lsa e, kanalimiz obunachilari to o'ttiz ikkitaga yetmaguncha chiqarolmayman agar o'z do'stlaringizga ham bu videoni tarqating va obunachi o'ttiz ikkita bo'lgandan so'ng men sizlarga bu videoni ikkinchi qismini ham chiqarishga va'da beraman unda do'stlarga tarqatishni boshladik bo'lla hammaga xayr